Mutaxassislari bugun ish tajribasi bo'yicha boshlaymiz. Hozirda birinchi tanishtiring. Man yangi nomer deganman. Kim, qaysi firma, qaysi tashkilot? O'rtacha vodiysi. Вот aytingda, nomini. NTT kim? Nima yo'nalish? Chorva yo'nalishida. Chorvachilik. Qaysi mahalla? Qo'shrabot qal'asi. Qancha pul olasiz? 100 ming. 100 million. Chorvachilik rivojlantirish uchun sizga 312 qaror bo'yicha beramiz. 90. 95 127 32 32. Sizlar masalaga. Masalamiz hozir boshliq, 80dan ortiq fermerimiz bor. Shu fermer qizlar tomonidan pening olgan, 120dan ortiq pening olgan. Shundan Lizing xizmat, ha? Lizing pening to'lovi. olgan fermerlar pening ishlatyapti. Shundan 2 milliard 800 million so'm qarzdorlik bor Qizilba tuman bo'yicha. Shu qarzdorlikka shu paxta resursidan g'alvasidan paxtani birja orqali sotgan pulidan, paxta pullaridan fermerlardan shu lizing to'lovlariga yordam qilish so'rayapti. Yordam qiling. Telefon 90 964 80 90. Aka, fermer hozirligi bilan aksiya berasizlar. Parchamiz bor. Bor, o'zi bilan gaplashib, fermer rozi. Chiqarib beramiz. Yordam qilsangiz. Aka, sizlarchi? Mana. Turib gapmang. Nazar? Anvar? Davlat. Aha. Nima yo'nalishga kelgansiz bankka? Avtomobillarni texnik ta'mirlash uchun jihozlar. Nima yo'nalishga? Qaysi firma? 13 qaror bo'yicha-da sizga. Boshqa bo'yicha. Hop, qayerda joylashgansiz? Manzil? Tavoy mahallasida ustaxonangiz, ha? Moshina ustayingizmi? Yo'q, ustozim. Nechinchi sinf maktab bitirgansiz? Ikkinchi kursman. Nechinchi, qaysi nima institut? Kollejmi? Osiyo xalqaro. Telefon. 95 164 15 28. Sizga 13 qaror bo'yicha kirib beramiz. Izohlar berasiz. Aka, siz? Assalomu alaykum. Bizlar gaz servis xususiy korxonamiz bor. Nima degan? Gaz, Qiziltepa gaz servis. Bo'ldi, nima yo'nalishga kirib qolmoqchisiz? Bu yo'nalishda mana shu mol chiqarish, 5 yil gaz chiqarish, shunga qo'ymoqchi edik. Non mahsulotlari, milliy shirinliklar. Ha. Pishiriq, pech, mishalka, Ha, shunaqa mahsulotlar. Qaysi mahalladansiz? Shayxondan. Shayxon mahallasi. Sizga ham 312 qaror beramiz. Telefon nomeri. 97 099 75 77. Qaysi bo'lsa masalangizni ayting. Lizingga. Elektr tanqidi. Elektron qarzdorlik ko'rinishida kameramizda shuni. Telefon nomeringizni ayting. 90 500 00 80. 90 500 00 80. 80. Aka, sizga nima oldi? Bizga shu nima, o'zimni kombaynimdan tergan paxta pullarini olishga yordam bersak, shu o'rtaga kelgan Plastik bilan yo lizing kompaniya bilan puli to'langan, bank kreditlari yopilgan, shuni olishga amaliy yordam bersak. Bo'lib debitor qarzdorligim bo'lsa, Yo paxta xizmat ko'rsatilgan yo o'zimni paxtamni terilgan paxta pulini olish. Bo'ldi. Klaster bilan ishlash kerakda sizga ham. Yo klaster tashlab bergan sizlarga, o'shani bankdan pulimni naqd qilib olmoqchimanda, shu 600 tushganman. Ana shu kombaynni pulida siz buni aytingda, sizni paxtangiz puli emasda, u kombayn. O'zimni paxtamni puli, terim puli. O'zizni paxtangizni, o'zimni paxtamni terganligini pulini olmoqchisiz. Ha, o'shani olmoqchiman. O'shani. Pulini berdim. 99 388 94 49. Bo'ldi, hammalar.